Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida xalq qabulxonalari tomonidan Samarqand viloyatida sud huquq masalalari bo'yicha tashkil qilingan ommaviy qabullarda fuqarolar va tadbirkorlardan 2234 ta masala bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Ularning 687 tasi joyida ijobiy hal etildi. 651 ta murojaat huquqiy maslahat berish orqali hal etildi. 896 ta murojaat esa ijro uchun nazoratga olindi. Bu raqamlar zamirida ko'plab odamlarning mushkuli oson bo'lgani dardiga darmon topgani mujassam. Ochiq muloqotlarda har bir masala ixtisosligi bo'yicha mas'ullar bilan birga muhokama qilindi. Ayrim masalalar shu yerning o'zida hal qilingan bo'lsa, qolganlari bo'yicha arizalar qabul qilinib, tegishli tartibda aniq muddatlarda ko'rib chiqilishi belgilandi. Xudoyberdi Namozov 2001-2002 yillarda Jizzax viloyati Zartor tumanida fermer xo'jaliklari uyushmasida rais bo'lib ishlagan. Jizzax viloyat sudining 2003 yil 18 iyundagi hukmiga ko'ra, Jinoyat kodeksining 210 moddasi 3 qismi A va B bandlari 205 moddasi 2 qismi A va V bandlari 209 moddasi 1 qismi bilan ayblanib 11 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Bu ish keyinchalik jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax viloyat sudi apellyatsiya instansiyasida, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atida, Jizzax viloyat sudi apellyatsiya instansiyasida ko'rilgan. Samarqand viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasida videokonferensiya aloqa tizimi orqali o'tkazilgan ochiq sud majlisida jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax viloyat sudining 2003 yil 18 iyun kungi Xudoyberdi Namozovga oid chiqarilgan hukmi bekor qilindi va u aybsiz deb topilib oqlandi. 20 yil mobaynida men o'zimni haqligimni isbotlash uchun harakat qilganman, lekin hech qanday natija bermagan. Mana Oliy sudda adolatli sud bo'lganligi natijasida mana men bugun 20 yildan keyin oqlanib chiqdim. Bulung'ur tumanida yashovchi Gulchehra Rahmedova fuqarolik pasportidagi noaniqlik sabab nafaqaga chiqa olmasdan anchadan buyon ovora bo'lib yurganini, ushbu muammoni ijobiy hal etishni so'rab mutasaddilarga murojaat qildi. Gulchehra Rahmedovaning yuridik ahamiyatga ega bo'lgan muammosi atroflicha o'rganilib, qonuniy hal etish chorasi ko'rildi. Pensiyaga chiqishim uchun, shu mana familiyamda xato borligi uchun Jambay fuqarolar sudiga ariza tashladim. Familiyamda Qurbonova G deb qo'ygan. Ularni siz Gulnorasizmi, Gulcherasizmi, qayoqdan bilamiz deb arza tashatdi. Pensiya yoshiga yetganman. Sayyor sudida mana qo'limga qarorlarni chiqib, tantana bilan topshirdi. Ommaviy qabulga kelgan Bozorjon Uzoqov vagon ta'mirlash deposida og'ir va zararli vazifalarda ishlaganligi faktini belgilab berilishini so'rab murojaat qildi va hujjatlarini taqdim qildi. Shu yerning o'zida fuqarolik ishlari bo'yicha Pastarxon tuman sudining Saygor sud majlisi o'tkazilib, uning murojaati batafsil ko'rib chiqildi. Sudda arizachi Bozorjon Uzoqovning arizasi qanoatlantirilib, uning O'zbekiston temir yo'llariga qarashli Samarqand vagon deposida mehnat sharoiti og'ir va zararli ishlarda ishlaganligi fakti tasdiqlandi. Kattaqo'rg'on shahri Ingichka Qo'rg'onda istiqomat qiluvchi aholining ma'lum bir qismi ushbu hududda joylashgan yer osti konida uzoq yillar mehnat qilishgan. Afsuski, ularning aksariyati ish jarayonida baxtsiz hodisalarga uchrab, nogiron bo'lib qolishgan. To'g'ri, hozirda ular nogironlik nafaqasini olishmoqda. 2016 yilda ushbu korxona tugatilishi tufayli ularga berilishi lozim bo'lgan tovon pullarini olish muammoga aylangan. Shu bois ham ular Kattaqo'rg'on shahrida tashkil qilingan ommaviy qabulga kelib, ushbu masalada amaliy yordam berilishini so'rab Oliy sud mutasaddilariga murojaat qilishdi. Murojaatchilarga ushbu masalani qonuniy va adolatli yechimi yuzasidan tushuntirish berildi. Bu sayyor qabullar bizlar uchun ayniqsa kim xalqqa juda ham qulay. Toshkent qayerda, Kattaqo'rg'on shahri qayerda, orada 500 km borib kelish, yurish, registratsiya qildirish, qabul qilish bu necha kunlar, necha qancha soatlar vaqtni yo'qotishimiz mumkin-da. Mana bugun nasib bo'lsa, yarim soat, 1 soat ichida arizalarimizni qabul qilib, masalan, ko'rib yuzasidan tegishli joyga ular yuborishlariga ishonib o'tiribmiz endi. Ommaviy qabullar doirasida sayyor sudlar ham tashkil qilindi. Xususan, Samarqand viloyat sudida jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya sud jarayonida Umida Yuldoshovaning ishi ko'rib chiqildi. Ish hujjatlariga ko'ra, u o'zi ijarada yashab kelgan xonadondan uy egasiga tegishli bo'lgan pullarni o'g'irlagan va buning uchun sudlanib, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Qilgan xatosini to'g'ri anglab yetgan Umida Yuldoshova zararni qoplaganligi uchun sudga apellyatsiya tartibida shikoyat kiritgan. Sud uning ishini ko'rib chiqib, mazkur shikoyatni qanoatlantirdi. Hamda mahkumaning jazosi qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazoga almashtirildi.
Sayyor qabul davomida Urgut tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya guruhida jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarning ham murojaatlari o'rganib chiqildi. Xususan sodir etgan jinoyati uchun 2014-yil 22-mayda 13 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinib, uning 4 yilini jazoni ijro etish muassasasida o'tagan, ayni paytda probatsiya guruhida jazo o'tayotgan Adham Qosimov ham mamlakatimizda insonparvarlik tamoyillari asosida olib borilayotgan sud huquq islohotlari sabab ozod etildi. Ommaviy qabullar yakunlari bo'yicha mutasaddi rahbarlarga nazoratga olingan har bir murojaatni o'z vaqtida qonun doirasida ko'rib chiqish yuzasidan tegishli ko'rsatmalar berilib, ijrosi xalq qabulxonalari tomonidan alohida nazoratga olindi.